Барчингизге салом алейкум. Сас, бу емес TV YouTube каналыдасыз. Достар, бүгінгі видеомызда көпшілік обуначыларымыздың ілтимосларыға бинаан өзбекше гатана телефонға орнатыш жарайонына өргетіп барамыз. Демек онда хозроқ лайк түгмечесіне басып, каналымызға обуна болыңыз. Assalomu alaykum qadrli BGMS TV YouTube kanalining obunachilari. Sizlar bilan Shahzod Otbek va sizlar BGMS TV YouTube kanalini tomosha qilmoqdasizlar do'stlar. Xo'p do'stlar, bugungi videorolikimizda o'zbekcha GTA'ni telefonga o'rnatish jarayonini o'rgatib boramiz. GTA 5 o'zbek modi do'stlar va bu juda ham zo'r mod, hammalaring ishlaydi, mazza qo'ynashlaring mumkin. Ya'ni o'zbekcha mashinalar qo'shilgan. Xo'p do'stlar, o'yinni yuklab olish ssilkasi kommentariyada bo'ladi. Ushbu o'yinni yuklab olish ssilkasi kommentariyada bo'ladi. Ushbu o'zbekcha GTA'ni yuklab olish ssilkasi havolasi kommentariyada bo'ldi. Xo'p do'stlar, yuklab olganlaringizdan keyin mana shu videoni boshidan oxirigacha ko'rasizlar. Bo'ldi, keyin mazza qo'yib olasizlar. Hozir videoni ko'rishda davom etinglar. O'yinni yuklab olish ssilkasi kommentariyada, o'yinni yuklab olish ssilkasi kommentariyada. Xo'p. Yuklaganlaringizdan keyin sizlarga Zarchiver kerak bo'ladi. O'yinimiz kechib qolganlaringizdan keyin mana shuni olasizlar. Play Marketda bor, Play Marketda hajmi 4 MB. Kiramiz. Kirganimizdan keyin o'yinni Telegramdan kanalimizdan olasizlar, skachat qilib olasizlar va qayerga tushadi? Android ichiga tushadi. Datani chekirasizlar. Datani ichiga bo'ladi. Pastiga tushirasizlar va Telegram papkani topib olasizlar mana. Telegraf deb yozilgan. Agar sizlar plus ishlatsanglar, plus degan papka bo'ladi. Men Telegraf ishlataman, Telegraf kiramiz. Va Flash degani bor, bunga kiramiz, Telegram degani bor, kiramiz va bu yerda Telegram Flash bor, yo bo'lmasa Telegram dokument. Telegram Flashga tushadi zip fayl va mana bizani o'zib GTA 5 mega modimizga mana shuni ustiga bosamiz. Prosmotr sodarjim mo'g'o degani bor. Mana bostik, uni ichiga yana bitta kiramiz. Va do'stlar, bizga kerakli bo'lgan apkalar bor. Kapuza, birinchi kapuzani o'rnatib olamiz. Bu telefonimizni protsessorini bilib olishimiz va o'yinni rinami qiladigan joyi bor, ya'ni telefonimizga moslashimiz kerak. Bu mana telefonimga moslangan GTA. Sizlarga hammasini o'rgataman qo'limdan kelgancha, keyin bemalol o'rnatib olib mazza qo'ynashlaringiz mumkin. Qarochi, mana bu o'yinimizni kesha Com Rockstar GTA. Buni to'g'ri o'rnatsanglar dataga o'tadi, ayrimlarda o'tmay qolgan hozir. Buni ham tushuntiraman. Kupozani o'rnatib oldik. Endi apkaga keladigan bo'lsak, mana bu GTA 5 apkisi tordan yuqori bo'lgan telefonlar uchun chiqarilgan, tor versiyadan. Mana bu GTA 11 version deb yozib qo'yganim. Bu apka 11, 12, 13 versiyalik telefonlar uchun ishlab chiqarilgan, ya'ni mana bu GTA 5 apkini 11 versiyali telefonlar ustunlikka qilsa, o'yinga kirganini o'taradi. Ko'pchilik so'kib yozishi mumkin, ochman deb. Shu uchun ikkita apka qildim. Mana bu GTA 5 apka 4 dan yuqori versiyadagi telefonlar uchun, mana bu 11 versiyaligi 11 va 11 dan yuqori telefonlarga ochadi, chiqib ketmaydi, mazza qo'ynishlaring mumkin. Agarda o'tavoradigan bo'lsa, sizning telefonlaringda problema bor. Aniqrog'i GTA da problema bor, chunki GTA eski versiya bo'lib qolgan hozir, o'tavorishi tabiiy. Qanchadir vaqtdan keyin o'tavoradi baribir, bu kamchiligini aytib o'tdim. Xo'p do'stlar, endi to'xtaylik. Men buni o'tkazib olamiz endi, hammasini tushuntirdim. Keyin rinamilarni ko'rsataman. Com Rockstar ustiga bosib turamiz. Hali apkani ham ustunlikka qilmaymiz. Kopirovat. Так, mana bu yerga bosamiz. Внутренний помет. Android, data va tashish knopkasi. Hozir rinamilarni ko'rsataman sizlarga. Polni telefonimizga moslab olib o'rnatib olamiz. Ozgina anaqa mayda ish bor, lekin sizlarga ishlaydi, anaqa qiyinchilik joyi yo'q. Rinami qilish ham oson. Hozir o'rgataman sizlarga hammasini, ipidan ignasigacha o'rgatishga harakat qilaman. Ozgincha kutamiz, sekin o'tadi.
Ana o'tib bo'ldi. Anaqa bosh og'rig'i narsalardan qutuldik. Va endi rinamik qolamiz, keyin apkni ustunovka qilib o'ynaveramiz. Rinamik qilish o'rgataman. Mana datanachida turibmiz. Agar chiqib ketgan bo'lsangiz, mana chiqib ketgan bo'lsangiz, serverdan Androidga kirasizlar, datiga kirasizlar. Endi Rockstar degan papkamizni topib olamiz. O'sha yerdan telefonimizga moslab olish kerak. Mana kirib olamiz. Flash. Mana boshda ko'rsataman, Rockstarga kirdim, Flashga kirdim. TextDB degani bor. Mana bu menyu degan narsani o'zgartirasizlar. Qolgan narsa tegmaysizlar. O'zi hamma protsessorga moslangan. Bitta menyusi anaqa moslash kerak mana buni. Moslamasangiz ham ochish kerak, lekin ochmaydi ko'pchilikda. Shuning uchun o'zini protsessorga moslash kerak mana shu menyu degan papkasini. Xo'p, demak, hozir bu yerdan chiqib turamiz. Men sal avval Kapuza degan programmani o'rnatib olgandim. Bu o'yinimizning ichida, yana yozib tashlamaylar, videoni o'tkazib ko'rganlar, boshdan ko'ringlar sizlar ham. Agar videoni o'tkazib ko'rsangiz tushunmaysizlar. Kapuza. Voy, onasini yemsin. Kapuza ochmadi-ku. Xolos do'stlar, Kapuza nimagadir ishlamadi telefonimda. Bu programma Play Marketda bor, olasizlar. Va bu programmaga kirganlaringizda protsessorlarning nomi bo'ladi. Adreno, Mali, Power bo'ladi. Mani telefonim protsessori Power. Shuning uchun anaqa Powerga ochadi o'yin. Ming bor uzr, men programma nimagadir telefonimda ishlamadi. Ishlash kerak edi, lekin ishlayotgandim, nimagadir ishlamadi. Ming bor uzr, texnik nosozlik uchun. Kapuzani Play Marketdan olasizlar. Telefonlaringiz protsessorlarini bilib olishlaring uchun. Ming bor uzr, do'stlar. Demak, meniki Power, Power bo'lsa PVR bo'ladi, ekranda ko'rsatib qo'yaman. Agar Adreno bo'lsa DHT bo'ladi, Mali bo'lsa ETC bo'ladi, ya'ni telefonni anaqa renami qilishdagi formatlari. Serverga qaytib olamiz. Kapuza ochmadi nimagadir menda. Hozir ochmadi nimagadir. Menyuga qaytib olamiz, menyu degan papkaga va mana bu 3 ta narsani o'zgartirishimiz kerak. Nu agar protsessorlaringni bilish xohlamasangiz, Kapuza degan programmani chiqarish xohlamasangiz, tavakkal qilsangiz ham bo'ladi. Ham Power degan joyiga mana DHT qilasizlar-da, OK'ga bosasizlar. Uchalasiga bosib chiqasizlar. Yo bo'lmasa mana ETC degani mana bu yo'q. ETC. ETS qilasizlar. Chek qilmaysizlar. Ana shunaqa ETC B VR. Ana shunaqa Adrenoga DHT Maliga, Mali protsessoriga ETC. Mana shunaqa. Mana shunaqa moslab olasizlar, mana bu uchalasini. Mana bunda ustiga bosib turasizlar. Nom o'zgartirishdigan knopka bor. Mana shundan qo'ya olasizlar. O'zgartirib chiqib OK'ga bosib chiqasizlar, bo'ldi. Endi apkini o'z sinovga qo'ysak bo'ladi. Ming bor uzr, Kapuza ochmagan juda ham yomon bo'ldi. Videoni beliga tepsi to'g'risi. Afsus. Kapuzani topolmasangiz, Telegramdan tashlab beraman sizlarga, muammo bo'lmaydi. Prosmotr sodirjimi go'ga bossamiz, yana o'sha zipga qaytib oldik. Telegram papkamizdagi zipga. Va mana bu GTA 11 versiyani o'rnataman, 19 MB'lik apkasini. Ana shuni o'rnatamiz, bu yo'q, chiki-chiki bo'ladi do'stlar. Gotov. Tak. Endi mana o'yinimiz hozir ekranga paydo bo'ladi mana. Kirib, o'yinga kirib o'ynashimiz mumkin. Qani kirib olaman men. Продолжит. Окей, eski versiya deydi. Ox. Jinnaman chiqib ketib qoldim. Mana kirib oldik. Offline. Va mana ochildi do'stlar. Hozir endi o'ynab ko'rsataman. Xo'p do'stlar, demak o'yinga kirib olganimizdan keyin bu yerda mana option bor va display mana grafikani sozlab olasizlar, logda turibdi. Logga bossanglar maksimum bo'ladi, boshqa bo'ladi. Til mana
Keyin audio o'zlari, mana o'zlari muzikalarni pasaytirib olganman. Radiosini umuman o'chirib qo'yganman, sizlar balandlashtirasizlar. Orqa qaytaramiz va Stargamiga bosamiz. Nevgami. O'zbekcha gitarani o'ynaymiz do'stlar hozir. Kleo qo'shiqlarni o'rgataman, chet qo'shiqlarni. Lekin chet qo'shiqlar otib yuborishim mumkin har xil vaziyatda. Shu uchun chet degan narsani qo'shmasdan o'ynaylar. Grafikalari zo'r, qaranglar. Qanaqtiniq. Xo'p. Mana bu yerga qo'llaringizni bosib turasizlar barmoqlaringizni. Bu narsani qilish biroz qiyin. Sizlarda bitta deb o'xshamaydi. Mana shu yerga bosib turasizlar qo'llaringizni. Mana shu tepachasiga keyin birdan resti pastga olasizlar. Barmoqlaringizni uzmasdan ekranni bosib turib. Opa. Opa qilasizlar, chet chiqadi. Mana hozir sinab ko'ramiz. 1 2 3. Opa. Endi bu yerdan mana dovinga bossanglar mana. Karpaman degan anaqa cheti bor. Bu mashina olish, mana bu chiyat degani anaqa qurol olishdiki. Chiyatga bosasizlar, pastga tushasizlar, mana bu armas degani anaqa avtomat oladi. Mana. Teleport analar anaqalari ham bor, chetlari ham. Tak, mana qaranglar. O'zbekcha mashinalar bor. Deyarli hammasi bor. Opa, mana. Lasetti. Anaqani tanlayapti. Butonga bosamiz. Wow. Mana o'zbekcha ketasizlarga. Radiolarni o'chirib qo'yganman. Qo'yarga bosil uchar, вообще. Wow. Lasetini yeding deyapsizlarmi? Hech kisi yo'q. Chiko mana ko'chada. Mana. Lasetini anaqa mail samoshini. Mana shuni haydab ko'ramiz. Shunchaqa qaraylar. Qo'yapsizlar. Anaqani ham yo'q qo'ysangiz bo'ladi. Qo'yinglar. Mana o'zbekcha ketasizlar. Demak, o'ldirib qo'ydim CJ'ni. Hozir mana bannisidan chiqdi. Demak, GTA 5 odami mana ko'rib turibsizlar. GTA 5 odam qo'shilgan, hech qanaqa reklama ham yo'q, mana ko'rdinglar o'zlaringiz. Jiguliga o'tiramiz. Buni radiolari juda ham zo'r qilingan, qo'shiqlar aytadi. Radiolari o'chirilgan hozir. Tak. CJ'di. Tak. Sheri borish kerakmi? A powerga bossanglar uchadi. Tak. Yo'qdi. Opa. Opa. Uchib boramiz do'stlar. Opa. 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 Qaraylar, wow. Unaqa anaqa tryuklar faqat kinolarda ko'rasizlar deydi-ku, g'ayrat aka. Mana shunaqa gap. Faqat kinolarga ko'rasizlar bunaqa anaqa tryuklar. Wow. Shunaqa qaraylar.
iyi. Düş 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 düş. Oh, onaları yine öldü koydum. Oh. Kaskı düşüş gereği mi? Üyümüz kareli. Utlu usu gitken. Favara var ortada. Favara çekirip giderliyken şu tarafları loy bugün. Sizi. Dom dom. Misiya perfekt. Misiya geldi. İyi. Minus pedo falan. Sartırış geladı. Bir yurtta böyle aslında uzlarsam. Tak işte. Hop dostlar benimce bugünkü videomuz bana şu yurtta tüketsem boladı bugünkü videomuz. Oyun yoksa skeçti kol ile mazakı uzbeçe giden oyun ile sıladı problemi bu medu uleyman çıkıcı iç kanakı. Mazakı sıladı hem açadı oyun mazakı oynayıp fikrlarınızı komentariyada yazıp qoldiringlar mana shunaqa videoni ko'rib osongina GTA'ni o'rnatib oldim deb yozsanglar juda ham xursand bo'laman. Muammo bo'lsa bemalol yozinglar lichkamga, anaqa tushuntirib yuboraman agar muammolar bo'lsa, noto'g'ri ustunlik qilgan bo'lsanglar. Mana shunaqa gaplar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarimizda uchrashguncha deb qolaman. Baka-baka do'stlar. Ha, GTA chiqishi davom etadi endi. Boshqa GTA modlarini ham chiqarishga qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Sizlar like bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xayr do'stlar. Uchrashguncha.